Xo'sh, assalomu alaykum. Hurmatli podpисчиклар, rezidentlar. Bozorga keldik inshaalloh. Navoiy viloyati Karmana tumanining Parranda bozoriga keldik. Bugun sizlarga xudo xolasa qo'ldan kelgancha chiroyli obzorlardan boshlab beramiz. Xudo xolasa obzorni mana dakanglardan boshlaymiz. Yaxshi dakanglar chiqqan ekan mana. Assalomu alaykum. Uyg'unboy degan yigitimiz dakanlari ekan mana. Ana aka-ukalar, dakanglarning zo'rlaridan. Uyg'unjon bular narxi nech pul? 500 mingdan ekan, nomerini so'radik, nomerini bermayman dedi. Shuning uchun xafa bo'lmaysizlar, bir o'zimga aloqaga chiqasizlar, men nomerini beraman aka-ukalar. Mana xo'rozchamiz, bu yoqda yana bitta bor ekan. Mana aka-ukalar. Bu yoqda ham bor xo'rozlarimiz. Instagramga oldik. Mana YouTube ishqibozlariga sizlar uchun mana xo'rozchamiz. Xo'rozchamiz narxi 350 ming dedilar, boya Instagramga qo'yuvdik. Alloh xolasa, bu yog'i endi faqat YouTube'ga. Nomeringizni aytib keting. 94 348 0298 murojaat qilaverasizlar mana shu xo'rozcha bo'yicha. Mana bu ikkinchi xo'rozchamiz. Mana aka-ukalar. Nomeringizni aytib ketasiz aka? 94lik 833 7704 mana aka-ukalar. Zo'r ekan xudo xolasa. Ana shu xo'rozga meni havasim ketdi. Mana bu yoqda yana bitta xo'rozcha. Qiziqadiganlar bo'lsa, ana bozorning o'rtasida. Mana. Ay dakang ishqibozlari kayf qiladi-da. Aka buni 500 ming dedingiz-a boya? 400 ming. Mana nomeringizni aytib keting va YouTube'ga qo'yamiz endi. 93lik 317 95 60. Bemalol murojaat qilaverasizlar aka-ukalar. Rahmat sizlarga. Mana dakanchilarga dalshi yuramiz. Mana bitta xo'roz aka-ukalar savdo qilyaptimi endi. Assalomu alaykum. Mana xo'rozchamiz. Buni endi mana dakang shovozlariga. Ana xudo xolasa. Nech pul aka buni narxi? 1 million ekan narxi. Bu zo'ri bo'lsa kerak. Men o'zim uncha tushunmayman xo'rozlarni. Zo'r ekan lekin. Telefon nomeri aytib ketamizmi aka? 87lik 400 87 74. Mana kimga qiziqarli bo'lsa murojaat qilaverasizlar aka-ukalar. Sog'lik, salomatlik. Mana bu yerdan dalshibda xo'rozimiz bor, ularni ham olamiz xudo xolasa. Mana shalpang. Bu nomerini yozib aytamiz, aloqaga chiqsanglar. Egasi sal yoshi kattaroq ekan. Ana akalar, dakanglardan. Mana akalar. Dakangchalar. Mana bu yoqdan boshlaymiz endi. Assalomu alaykum. Aka tovuqlar nech pul ekan? Xo'rozlar. 50 mingdan donasi. Uyda ham bor, ha, postanli bo'ladi. Nomerni aytib keting aka. 99lik 085 73 34. Murojaat qilaverasizlar akalar. Kimga kerak bo'lsa, mana bozordan boshqa kunlarda ham bemalol uylariga murojaat qilsanglar bo'ladi, telefon nomeri orqali. Rahmat aka. Ikkiz bozor so'raverasiz. Bu yoqdan yuramiz. Mana yana dakangchalar bor ekan. Ana akalar. Mana bobo sherda har doimgidek. Assalomu alaykum bobo. Mana bobo. Toshkentda blogerlari Toshkentlik bedanachi boboni ko'rsatib, bizda ham bor mana bedanachi bobomiz. Ha, mana har doim bedanalarini bor. Mana to'rqovoqlari bor. Hamma narsasi bor. Bedanalarni shunday tarbiya qilib, ushlab kaklik deysizmi, bedana deysizmi? Mana bizda ham bor shunaqa bobolardan, oqsoqollardan. Salomat bo'ling. Aytib ketaylik, narxlarini aytib keting bularni. Narxlar
50 ming, 70 ming. Mana aka-ukalar to'r qovoqlar. Bedanalari qolmadimi? Olmadı bir tanesi. Bedana qolmadi, ha? Bedana narxi necha puldan edi? Narxi 100 mingdan kafasında satıyor. 100 ming bilan qafasi bilan sotar ekan. Anamdan kafasında 100 mingdan satıyor. Aha. Salomat bo'ling, bobo. Sog' ol. Hozir men kelaman, oldingizga boshqatdan video qilamiz Instagramda. Ey Obed. Mana bedanalar. Kimdan ekan bu bedanalar? Necha pul narxi? 5 ming so'm. Go'sht yo'nalishi bo'yicha, tuxum yo'nalishi bo'yicha bular. Tuxumgami? Nomerini aytib ket. Ya sekin aytdi. 77 lik. 372 37-38 mana aka-ukalar. 5 ming so'mdan bedanalar bor ekan. Mana bu yerda jo'jalarimiz bor ekan. Qora, Andijon qora deydimi bularni? Mana, ana shu sanikimi bular ham? Ana shu aytilgan nomerga aloqaga chiqaverasizlar aka-ukalar. Necha puldan bularning narxi? Necha pul? 18 ming so'mdan ekan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ana shu nomerga ukamizga. Tak, davom etamiz. Bu jo'jalar necha pul? Broiler jo'jalarmi? Qanday bo'lyapti? Ukajon, o'tgan safar ham video qiluvdik, ha? Normalnimi? Necha puldan bo'lyapti narxi? 16 mingdan. Necha kunlik? 12 kunlik gross 308 lira. Aha. Mana. Telefon nomerini aytib ket. 91 855 0270. Ukamizga mana bemalol murojaat qilaverasizlar. Uyda ham bor. Mana bu jo'jalar necha puldan? 2 mingdan. Mana jo'jalarga qaranglar. Nomerlarini aytib o'tib ketdi. Bemalol murojaat qilaverasizlar, ukalar. Bu inda-o'tga kimniki ekan? Ona bacha ekan. Tayyor mana. Bitta oila. Necha pul? 200 ming so'm ekan. Nomerlarini aytib ketdi. 8 ta bachasi bor ekan. Nomerini aytib ketdi, aloqaga chiqasizlar. Bozordan qaytsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Bu ukamiz zo'r har doim bozorda. O'tgan safar keluvdim, men bitta jo'jang chiqib yuruvdim. Shu safar ham yana bitta jo'jang chiqib yurdi. Mana aka-ukalar. Xudo xolasa bedana. Mana bedanalar. Bedana ham o'zingdanmi? Mana bedanalar ham shu ukamizniki. Aloqaga chiqaverasizlar. Bu necha pul bu bedananing narxi? 10 ming, 15 ming. Mana g'ozlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi, xolajon? G'ozlar necha pul? Ha? 60 ming so'mdan. Mana zo'r, top-toza ekan, qaranglar bular. Chiroyliligini. Mana. Nomerni aytib ketamizmi? Aloqa nomerni aytasizmi? Aloqaga chiqar. Ayting nomerni. 90 lik 739 66 61. Mana bemalol bozordan boshqa kunlarda ham aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Bular ham sizdan, ha, hammasi. Mana. Jo'jalar necha pul? 8 ming? 8 ming so'mdan. Necha pul? 4 mingdan 3 kunlik jo'jalar 4 ming ekan. Shu aytilgan nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Rahmat, xolajon, sog' bo'ling. Mana dalchi ketamiz. Mana. Mani og'am. Navoiy shahriga kelib, quyonchilarning orasidan birinchi tanishgan akam ana shu kishi bo'ladi. Mana quyonlari juda ajoyib. Mana. Faqat quyon mana. Quyonning turlari bor akamda. Bemalol aloqaga chiqasizlar. Juda sifatli quyonlar, mazza qilib boqadi. Nomerni ayting. 97 lik 291 70 68. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Zo'ridan zo'rlari mana shu quyonlarning hammasi ana shu yerda akalar. Mana. Salomat bo'lasiz. Hozir kelaman, Instagramga ham olamiz. Aytaman. Mana tovuqlarimiz chiqqan. Mana
G'oz deysizlarmi, o'rdak deysizlarmi? Ukam sherda mana. Assalomu alaykum. G'ozlar narxini ayting. 350 dan mana, xudo xolasa. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerni aytib ketamiz YouTube kanaliga. 95lik 774 5121 mana shu yerda. Oh, mana aka ukalar, kurkalar. Necha kunlik bular kurkalari? Kurkalarim 2,5 oylik. 2,5 oylik. 110 mingdan. 110 mingdan. Onagi jo'jalar Jo'jalar mana. 65 mingdan. 65 mingdan. Bilan 3 oylikdan o'tdi. 3 oylikdan o'tgan. Mana bemalol murojaat qilasizlar. Ukamda hamisha faqat tozalari. Ketdik, dalsh ketamiz. Mana aka ukalar bugun mana bizdan kurkalarni olamiz. Necha pul? 150 ming so'mdan mana akalar kurka. Mana bizning kanaldan chiqsa 130 dan ekan. Mana aka ukalar. Nomerni aytib keting. 93lik 317 66 11 mana bemalol aloqaga chiqasizlar mana. Kurkalarni zo'rlaridan. Bu ham o'zingizdanmi? Bular necha puldan narxi? Optimga aksiya ketyapti 8 ming. 8 mingdan Optimga aksiyaga aka ukalar. Kanalingizdan chiqsa bularga ham Skidka bor ekan bizning kanalimizni, bizning nomimizdan chiqsanglar. Xudo xolasa mana bu g'ozi qolgan ekan. G'ozi endi ikkitagina qolibdi, sotilib ketdi. G'ozi ish g'ozi ko'p bo'ladi-da. Aka ukalar mana chiqasizlar bemalol. Zo'rdan zo'rlari. Mana bu akamizni ham xo'rozlarini olib ketaylik. Mana akalar xo'rozlar. Necha pul xo'rozlar? Necha puldan? 70 mingdan. 70 mingdan. Bo'ldi. Uyda ham bor, ha? Kelishtirib ham bo'ldi. Telefon nomerini aytib keting. 33lik 227 20 63. Bo'ldi, murojaat qilaverasizlar aka ukalar bemalol. Yuramiz dalshi. Bu yoqqa o'tib olaylik. Mana bu yoqqa o'tib olamiz. Mana brammalar chiqqan ekan. Bu xo'rozlar necha pul? Chiroyli xo'rozlar. Assalomu alaykum. Xo'rozlar 180 ming. 180 mingdan mana brammalar. 180 mingdan brammachalar bor ekan. Mana sisarkalarni so'rovdinglar o'tgan safar. Mana sisarkalar. Sisarkalar bor. Oq xo'rozchalar bor. Nomerni aytib ketasizmi? 99lik 99lik 585 585 57 02. 5702. Mana sinimizga aloqaga chiqaverasizlar. Bu sinimiz ham har doim bozordalar. Uydan ham bemalol borib olsanglar bo'ladi. Rahmat sizga, sog' bo'ling. Mana aka ukalar, bugun bozorimiz avjida, xudo xolasa. Zo'r. Shular chiqqan. Mana, assalomu alaykum. Mana ukalar. Ha. Mana quyonchalarimiz. Quyonlar bor ekan. Rex ekan bular, ha? Rex paroda quyonlar. Quyonlardan ozgina xabarimiz bor. Hozir buni Instagramga boshqatdan yuklaymiz, xo'pmi? 250 dan Narxi 250 mingdan. Telefon nomerini aytib ket. 93lik 662 69 91. Mana qaranglar akalar, Rex quyonlari juda sifatli ekan. Bittasi erkak, bittasi ayol. Para ekan. Necha pul narxi? 250 mingdan. Juda arzon ekan. Xo'p, aka ukalar, mana shu yerda bozorimizni obzorini tugatamiz. Sog'lik, salomatlik hammanglarga. Like, podpiskani banglatib tashaveringlar. Sizlardan bizga faqat podderishga bu yog'ini gazini bosib tashaveramiz. Sizlar uchun manfaatli bo'lgan bo'lsa, hammanglarga sog'lik, salomatlik. Salomat bo'linglar.